Assalomu alaykum. Aziz obunachilar. Sizlarga yana bir bor qiziqarli ma'lumot berayotganimdan juda xursandman. Bugun sizlar bilan yangi qiziqarli mavzularni muhokama qilamiz. O'z fikrlaringizni va savollaringizni yozishni unutmang, chunki sizlarning fikringiz men uchun juda muhim. Sizlarga xush kayfiyat tilayman. Bugun sizlar bilan kuzda uzumzorlarda bajariladigan ishlar haqida gaplashamiz. Kuz uzumzorlardagi eng muhim davrlardan biridir, chunki bu davrda uzumni yetishtirish, parvarish qilish va yig'ish jarayonlari sodir bo'ladi. Kuzda olib borilgan ishlar uzumning sifati va hosildorligini oshirishga qaratilgan bo'lib, bog'dorchilikda bu vaqtni to'g'ri boshqarish juda muhimdir. Kuz uzumni yig'ish uchun eng yaxshi vaqt. Orimigim jarayoni ehtiyotkorlik bilan amalga oshirilishi kerak. Uzumning pishganligini tekshirish uchun mevaning rangi, qattiqligi va shirinligini baholash muhimdir. Quyoshli, quruq kunlarda yigib olish tavsiya etiladi, chunki bu meva sifatini yaxshilaydi. Orimigim jarayonida uzumni ehtiyotkorlik bilan kesib, ularga zarar yetkazmaslik zarur. Uzumni kesish uchun siz qisqa pichoq yoki maxsus asboblardan foydalanishingiz kerak. Yigilgan uzum toza, quruq joyda saqlanish kerak. Bundan tashqari mevalarni tez ishlatish yoki qayta ishlash kerak, chunki ular qisqa saqlash muddatiga ega. Uzumzorlarda kuzgi o'simliklarni parvarish qilish ham juda muhimdir. Bu davrda o'simliklarning mustahkamligini oshirib, kelgusi yil hosiliga hozirlik ko'rish zarur. Qishda uzum o'simliklarni himoya qilish uchun boshpanalarni tayyorlash kerak. Kuzda uzumzorlarni o'tkazish ham muhim ahamiyatga ega. Meva yetishtirish va o'simlik salomatligi ko'p miqdorda suv talab qiladi. Kuzda tuproq qurib ketmasligi uchun uni kuzatib borish kerak. Kuzda uzumzorlarni kesish ham muhimdir. Bu jarayon uzumlarning shakli va o'sish yo'nalishini nazorat qilishga yordam beradi. O'simliklarning quritilgan, kasal yoki shikastlangan qismlarini kesib tashlash kerak. Bu nafaqat o'simliklarning sog'ligini yaxshilaydi, balki hosilni ham oshiradi. O'simliklarni kelgusi yilga tayyorlash uchun ularning joylashishini nazorat qilish, o'simliklarni haddan tashqari ko'paytirmaslik va o'simliklar orasidagi bo'shliqlarni saqlash muhimdir. Uzumzorlarda tuproqni tayyorlash kuzda amalga oshirilishi kerak. Bu o'simlikning hayotiyligini oshirishga yordam beradi. Kuzda tuproqni urug'lantirish va mineral moddalar bilan boyitish muhim ahamiyatga ega. Kompost yoki go'ng kabi organik og'itlar tuproq unumdorligini oshiradi. Tuproqni mulchalash orqali siz namlikni saqlab, o'simlik ildizlarini himoya qilishingiz mumkin. Quritilgan o'simliklar yoki paxta tolasi mulch sifatida ishlatilishi mumkin. Kuzda uzumzorlarda kasallik va zararkunandalarga qarshi kurash ham muhim ahamiyatga ega. Bu jarayon o'simlik salomatligini ta'minlashga yordam beradi. O'simliklarning holatini muntazam ravishda kuzatib borish kerak. Agar kasallik yoki zararkunandalar aniqlansa, tezda chora ko'rish kerak. Siz zararkunandalarga qarshi kurashish uchun tabiiy yoki kimyoviy vositalardan foydalanishingiz mumkin. Biroq, pestitsidlarni ehtiyotkorlik bilan ishlatish kerak, chunki ular meva sifatiga ta'sir qilishi mumkin. Hosil kuzda yigib olinganda, uzumni qayta ishlash jarayoni boshlanadi. Bu jarayon vino yoki boshqa uzum mahsulotlarini tayyorlash uchun muhimdir. Qayta ishlangan oziq-ovqatlarni to'g'ri saqlash ham muhimdir. Sharob yoki uzum sharbati uchun toza, quruq va salqin joylar kerak. Kuzda uzumzorlarda ekologik tadqiqotlar o'tkazish ham muhimdir. Bu jarayon o'simliklarning sog'ligi va kelgusi yil hosili bo'yicha ko'rsatmalar beradi. O'simliklarning sog'ligi va o'sishini baholash uchun turli usullardan foydalanish kerak. Atrof-muhit amaliyoti va innovatsion texnologiyalarni o'rganish parkni yanada samarali boshqarishga yordam beradi. Kuzda uzumzorlarda olib borilayotgan ishlar uzum sifati va hosildorligini oshirishga qaratilgan. Uzumchilikda orimigimdan tortib tuproqni tayyorlash va kasalliklarga qarshi kurashgacha bo'lgan jarayonlar muhim ahamiyatga ega.